Aka, siz Iskandar Hamroqulov-siz a? Ha, man Iskandar Hamroqulovman. Aka, siz gapga usta odamsiz. Men bunga shuncha gapirib tushuntira olmabdiman. Siz tushuntiring aka, shuncha texnikani qayerdan olib beraman? Ya qiziqsizlar, yoshlar. Shu ham muammomi? Ey, baraka topkurlar. Sizlarga zo'r taklif aytaman. Diskontda barcha texnikalar uchun 0012 aksiyasi boshlangan. Rostdanmi? Ya'ni sizlar foizsiz, boshlang'ich to'lovlarsiz 12 oyga bitta pasport yoki plastikni hisobiga barcha texnikalarni arzonroq olib ketishinglar mumkin. Voy, rostdanmi? Ya. Bu yoqqa yuringlar. Men aytgan joy mana shu yer. Ya, Iskandar aka, ha bu o'zimizni mikrorayon 5A-ku. Ha, o'sha yerda uka. Diskont do'koni. Ya. Ichkari kiring. Mana sizlar qidirayotgan arzonroq 12 talik Premier konditsioneri. Voy, 12 oyga 329 ming so'm. Olib berasiz, olamiz. Obir. Xohlasanglar, bunisi bor. 12 talik Aufit konditsioneri. 12 oyga 389 ming so'm. Hey, yoz yaqin, Qurbon hayiti yaqin, diskont undan ham yaqin. Mana arzonroq Premier muzlatgichi. Hey, olib ketinglar. 12 oyga 299 ming so'm. Olib berasiz. Obir. Premier sovutgichi 12 oyga 239 ming so'm. 55 talik Premier televizori. Ey, yaqinda jahon chempionati. Futbollarni, seriallarni mana bunaqangi katta televizorda ko'rish boshqachada. Ey, arzimagan 12 oyga 399 ming so'm. Olamiz. iPhone 17 Pro Max. Siz xohlagan 3 xil rangi bor. Bir xil narxda. 12 oyga 2 million 199 ming so'mdan. Samsung A57. Ha, o'sha trenddagi telefon. 12 oyga 598 ming so'm. LG kir yuvish mashinasi 9 kiloligi 12 oyga 799 ming so'mdan. Undan tashqari oyiga 289 ming so'mdan boshqa kir yuvish mashinalarimiz ham bor. Diskontda aksiya 13 maydan 22 maygacha bo'lib o'tadi. Manzil Namangan shahri, Davlatobod tumani, Qo'qonboy shoh ko'chasi 93-uy.